Assalomu alaykum azizlar, hammaga xayrli kun. Muborak Ramazon aksiyamizni bitta sotishni boshladik. Mana akalarimizga shu velosipedimizni 700 ming so'm qilib berdik. Biz 700 ming qo'ygan edik, 550, 600, 700. Akamiz 700 ga oldilar. Haydab ko'rdingiz aka, yaxshimi? Yursa bo'laveradimi aka? Rozimisiz? Mazza qilib minsizlar aka. Qanaqa xizmat bo'lsa bemalol. Hop, Ramazon muborak bo'lsin hammaga. Kimga shunaqa aksiyaga tushgan velosipedlarimizdan 12 ta 13 ta qoldi, deyarli 50% ni sotdik. Bu ham 700 ming so'mlik aksiyamizda bergan bo'ldik. Bunisi ham bor, bunisi ham bor. Bunisi maestrosi bor. Necaviki spesal xosqon qanot. Bunisi ham 700 ming so'm. Bunisi 650 ming so'm. 550 ming so'm. Bunisi ham 550 ming. Bu 700 ming so'm. 650 ming, 600 ming qilib beraveramiz. Bu yog'i bo'lib shu 50% ketdi, 25 ta qo'ygan bo'lsak. Mana bunisi bor, ikkosi ham 28 razmer, 700 ming so'mdan. 12 ta 13 ta qoldi. Xudo xolasa ulgib qolganlar bo'lsa bemalol murojaat qilaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.